Dubai. Bu nomni eshitganimizda hammasi englari esga tushadi. Ya'ni eng baland bino, eng katta targ'ovi center, eng qimmat shahar deb eslaymiz bu shaharni. Dubai rostdan ham shunaqa qimmatmi yoki hamyonimiz ko'taradigan darajada dam olib kelsak bo'ladimi? Bugun biz shuni aniqlaymiz. Like bilan podpisatsiyani bosib qo'ying. O'shanda kontentimiz rivoji uchun o'z hissalaringizni qo'shgan bo'lasiz. Sizlarga yoqimli tomosha tilab qolaman. Ketdi. Dubayda 250 dollarga 5 kun maza qilib dam olib kelsa bo'ladimi? Bugun shuni tekshiramiz-da. Xo'p, mana aeroportga ham kirib oldik. Hozir samolyotimizni kutyapmiz. Ungacha sizlarga foydali ma'lumotlarni aytib o'taman. Bize aviasales.uz sayti orqali tuda abratni bilet aldık. U 68 dolar bo'ldi. Bizi de ruchnoy klat, mana mana bunaqa ruchnoy klat. Ruchnoy klatni 10 kilogacha olish mumkin. Rukzakingiz 30 ga 40 santimetr bo'lishi kerak. Qo'shimcha chamadan qo'shtirmoqchi bo'lsangiz, yana 40-50 dolar atrofida to'lashingiz kerak bo'ladi. Lekin bizga mana shu ruchnoy klatni o'zi ham 5 kunga mana bunday yetadi. Biz 3,5 soat Abu Dabigacha uchamiz. U yoqdan keyin avtobusda Dubaygacha yetib olamiz. Uni narxlarini yana borganda aniq qilib sizlarga ko'rsataman. Qolgan ma'lumotni sizlarga yana samolyotda aytib o'tib ketaman. Samolyotga joylashib oldik mana. Xolos 3,5 soatda yetib boramiz. Biz ovqatlanish uslugasini qo'shmaganmiz. O'shaning uchun bizga ovqat berishmaydi. Lekin menyusi bor. Narxlar 9-10 dollardan boshlanadi ovqatlarni. Bo'y uzunligi ozgina torlik qilar ekan sideni. Bo'y pastlar, lekin bemalol ketishi mumkin. Hozir 100 dollar maydaladik. 341 dirham bo'ldi. Abu Dabi aeroportiga yetib keldik. Hozir Dubaygacha boradigan avtobusni biletini sotib oldik. Ya'ni aynan Ibn Battuta degan joyga yetib borar ekanmiz. U yoqdan keyin metroga o'tirib gostinitsamizgacha boramiz. Kuzatishda davom etinglar. Qiziqarlisi hali oldinda. Mana bizning avtobus. Mana avtobusga chiqib oldik. Qizeta 1,5 soat, 2 soatli yo'l deyishyapti. Kontsanelli muzli avtobus ekan. Ketdik. Mana Ibn Battuta mo'lga yetib keldik. Mana hozir qornimiz juda ham ochib ketdi. Yo'lda yuraverib, hech narsa yemasdan yuraverib McDonald'sga keldik. Tatib ko'ramiz, narxlarini hammasini ko'rsataman sizga. Hozir zakaz qilamiz. Xo'p, mana zakazlarimiz tayyor bo'ldi. Bitta free, bitta mana bunaqa Big Mac. Keyin yarim litrli kola. Obshiy 29 dirham bo'pti. Bu taxminan 8 dollar atrofida ekan. Qani endi buni bitta tatib ko'ramiz. Yo'q. Mana antiqa bitta magazin topib oldik. Magazin ham chiroyli ekan.
8. avtobusga bilet aldık. Qapıları bosib kirdik. İbn Battuta'dan çıktık. Endi Gassensiye'ye qarab yuramiz. Onun için mana avtobusga 25 dirhamdan bilet sotib oldik. Mana bunaqa ko'rinishda. Ana apparatga titilatib urib kirarkanmiz ve hozir 1 soatli yo'l ekan Gassensiyamizgacha. Biz bo'lmasa yo'lga chiqdik. Mana kech bo'lishiga qaramasdan mehmonxonaga ham yetib keldi. Rosa charchadik lekin hozir mana kartalarni oldik. Hozir xonaga kirib sizlarga ko'rsataman. Ketdi. Mana 339-chi xonaga keldi. Ochamiz hozir. Muzdek ekan. Hop, mana bunaqa ikkita kreslo bor ekan. Kravat, ikkita suv, krujka, kofe, televizor, shkaf. Hop, vannani ham ko'ramiz hozir. Skromniy ekan vannamiz. Tualet, dush. Odam rosa charchadi, yotamiz endi. Narxlarni keyin aytaman. Hozir bir pas dam oling. Mana zavtrakka tushdik restoraniga. Bu yerda mana bunaqa xlopyalar bor ekan, nonlar bor ekan, tosterli non. Bu yerda mana mevalar. Yogurt, tuxum bor ekan. Bu yerda qovurilgan tuxum. Bu bilmadim nima. Bu oladimi? Shunaqa deyiladi shekil. Sosiska. Buni ham bilmadim nimaligini va qanaqadir sho'rva. Bu yerda salatlar bor ekan va soklar. Mana restoranni ko'rishingiz mumkin, ko'rinishini. Hozir tarelkaga o'zimizga keraklicha joylab, stolga o'tirib, yana suhbatni davom ettiramiz. Xo'p, mana mana bunaqa narsalarni taxlab oldik o'zimizga. Bunaqa shirinliklar ham. Sizlarga nimani aytib bermoqchiman? Kecha biz kech bo'lgani uchun boshqa gastinsani o'zi gaplashganman, boshqa gastinsani bron qilganman. Lekin u yerga borsak, o'sha admin bo'lib ketibdi. Negaki, men soat 6 lada kelishni belgilab qo'yganman. Avtobusimiz probkalarda qolib ketib, svetoforlarda to'xtatib, kechqurun soat 9 gacha qolib ketdi. O'shani hisobiga biz kech qolib ketdik, lekin u gastinsa arzonroq tushdi, chunki 10 kun oldin bron qildim. 270 dollar bo'ldi. Endi hozir biz boshqa gastinsani tanladik. Bu ham yaxshi. No, sizga kecha bron qilganimiz uchun bizga 330 dollarga tushdi. Bir kishiga bu degani 165 dollar bo'ladi. O'shaning uchun bu xatoni sizlar ham takrorlamanglar. Bron qilganingizdan keyin agar aniq shu gastinsaga kelmoqchi bo'lsangiz, o'sha vaqtga viza kartalarni ulab qo'yinglar. Mana ulab qo'yganman, faqat ichida pul bo'lmagani sababli pulni yetib olmagandi, admin bo'lib ketib qolgan. O'zi borsa, boshqa odamga berib yuborgan, joy qolmagan. O'shani hisobga olasizlar va e'tiborliroq bo'lasizlar. Biz hozir nonushta qilib olamiz, hammaga yoqimlishda ha, kelinglar. Xo'p, mana gastinsadan chiqdik hozir. Burj Xalifa tarafga qarab yuryapmiz. Dubai Mall metrosiga boramiz. Etdan chiqib polni aylanib hammasini sizlarga ko'rsataman. Keyin Burj Xalifani 124-chi qavatiga chiqamiz. U yoqdan Dubayi polni ko'rinishini sizlarga videoga olib ko'rsataman. Bitta mashina qimmat bo'lgani hisobiga mana velichilar juda ham ko'p. Ham sog'liqqa foyda, ham manziliga tezroq yetib olishadi. Dubay shunchalik issiqligidan
astanovkalar mana bunaqa yopiq konditsionerli qilib ishlangan. Jonni rohati yubit. Salqingina. Havo juda suvdagi mana futbolkada yaxshi bo'ldi. World Trade Center metrosiga kiramiz hozir. Bu ham o'zi yuradi, ham o'zingizlar yursanglar yana ham tezlashib ketadi. Hozir ko'rsatam. Two trains yozuvi orqali ketaverasizlar, strelka ko'rsatgan. Avtobusda ishlatgan biletingizni ham metro registratsiya bo'ladi, kartani. Mana son. Mana bizani metro hozir kelyapti. Bitta hamma metro tepada joylashgan. Qumdan iborat bo'lgani uchun yeri tegidan qazishi iloji yo'q, imkoni yo'q. Hozir biz o'zimizga kiradigan joyga o'tib olaylik. Bu yerda faqat ayollar bilan bolalarni kabinkasi mana ko'rsatilgan. Biz mana bu kabinkadan kiramiz. Odam ko'pga o'xshayapti ichida. Mana chiqib oldik hozir. 3-ta stanovkadan keyin Dubai Mall bekati ekan. Mana ichkaridagi atmosferani ko'rishingiz mumkin. Orqada keyingi stanovkani yozib chiqib. Sarudi. The next station is Emirates Towers. Hop, 3 dirham yetib olar ekan. Boyiga stansiyadan shetgacha 3-ta stanovka 3 dirham bo'lar ekan. Mana metro stansiyadan prямой Dubai Mallgacha yo'l qilib qo'yishgan. Salqingina ketamiz. Taxminan 10 minut yursak kerak menimcha. Bugun 10-iyun, shanba bo'lgani uchun juda ham ko'p odam ketdi. Asosan turistlarda, lekin shu yerdagi mestni xalqlar ham ko'p. Mana uzoqligini qaranglar. O'sha o'zimiz ana eski lifehackdan foydalanamiz, mana bunaqa yo'llardan yuramiz tezroq. Bo'pti. Ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketaman. Dubai Mall dunyodagi eng katta targ'ovi sentr hisoblanadi, savdo markazi. Mana ko'rishingiz mumkin tashqari qismini. 1 million kvadrat metr. Bo'pti, tezlashaylik. Kech qolamiz, ana 124-etaj. Burj Xalifaga yaqinlashib qoldik. Mana Dubai Mall'ga ham kirib oldik. Kiravurishimiza bilan bizga mana variantli ko'rsatdi. Qayerga borsak bo'ladi? Food court, cinema, kidzania, ice rink. Bizga lekin bu Dubai Mall'ga aylanishimiz uchun bir kun ham vaqtimiz yetmaydi. Mana Dubai Mall ichidagi akvarium. Bu akvariumning ichida 10 million litr suv bor ekan. Mana oxiri topib keldik. Burj Xalifaga chiqadigan yo'llar.
Ana bileti ham oldik. Endi mana bu yo'lchadan yana yuramiz, rosa ko'p. Dubay mo 2005-yil, 2006-yil, 2007-yil mana ancha ko'tarilib qoldi o'zi. 2008. Ko'rdingmi? Borguncha zerikmaysan-da. To'g'rilda qurib bitirilgan ekan. Mana. O'zlar juda ham ko'p. Bitdi. Hozir lift ichida ham zo'r atmosferani ko'rasiz. Mana lift ichiga ham kirib oldik. 124-chi etajga chiqadi hozir. Chiroyli xitlagan. Xulo yomon bitib qoldi. Gap yo'q lekin atmosferaga. Tepani qaragan. Gap yo'q lekin. Edzi top. Yetib keldik. Manzara nima deyapti? Manzara. Stans Dubai turiga rahmat deb qolamiz. Bizga mana shunaqa arzon turni tashkillashtirib berdi. Profiliga kirsanglar, bitta yana boshqa turlarni ko'rishingiz mumkin. Narxlar juda ham hamyon bo'l. Mana mana kamera bor ekan. Xullas o'tgan zamonda qanaqa bo'lgan, kunduzi qanaqa, kechqurun qanaqa hammasini ko'rsa bo'ladi. Mana hozir kechqurunning holati bu. Mana yaqinlashtirib, uzoqlashtirsa bo'lar ekan. Kunduzgi holatini ko'ramiz. Mana kunduzi. Mana ma'munisi tarixiy ko'rinishi. Dubay oldin qanaqa bo'lgan? Ovozim pastroq chiqishi mumkin, chunki petlichkani kirurishda olib qo'yishdi. Boriga baraka. Ketdi bu. Liftda qaytib tushamiz pastga. Tezligini qaraydi. Mana Burj Xalifani qurgan odamlar. Endi ko'chaga qarab ketyapmiz. Fontanni ko'ramiz, Burj Xalifani tashqi tarafidan tomosha qilamiz. Joyiga keldingizmi? Spet qildik. Hozir muzikalni fontanni guvohi bo'ldinglar. Endi ovqatlanishga ketyapmiz. Yeah.
Dubai moldagi KFC ga kirdik. Mana bunaqa dinner meal zakaz qildik. Uni narxi 74 dirham bo'ldi 2 kishiga. Bir kishiga g'izeta $10 atrofida bo'lardi. Xo'p, endi boyiga 124-etaj to'g'risida gaplashsak, kirish nech pul, qayerdan olsa bo'ladi? Bizga Stas Dubai Tour degan odam shu ekskursiyani tashkillashtirib berdi. Bu 124-etajga chiqish bilet narxi $46 tashkil qiladi. To'g'ri, qimmat deyishingiz mumkin, lekin ertaga emotsiyani boshqa joydan menimcha ola olmaysizlar. Kim xohlasa shu odamga yozsa, arzon narxlarda qilib beradi. Yoqimli ishtaha. Biz ovqatlanib olib, keyin uyga ketamiz. Buni ko'rib ko'z shunaqangi dam oldi. Hamma ishxonadagi, uydagi, ko'chadagi muammolarni esdan chiqarib, asablar tinchlanib, ko'ngilni yozib dam olib ketadigan joydi. Dubayga kelib aylanishni hammalarga maslahat beraman. Oshib ketdi. O'shanga metro, avtobuslar hammasi o'z ish faoliyatini to'xtatib qo'ydi. Majburmiz taksida ketishga. Mana kilometrga qarab hisoblayapti. Hozircha 12 dirham bo'ldi. Hozir mehmonxonada mashinani kutib o'tiribmiz. Biz safari turga yo'l olamiz. Xudo xolasi borgandan keyin narxlarni sizlarga batafsil aytib beraman. Mashinamiz kelsa yana jarayonni davom ettiramiz. Bizani mashina yetib keldi. Mana yo'lga chiqyapmiz. Xudo xolasi 40 minutda, 1 soatda olib borib qo'yar ekan. Dubai safari yo'lida ketayotganimiz edi. Mana bunaqa joyda to'xtab, pauza qo'yamiz. Biz endi 40 minut shetda aylanib, suv pulani ichib xolasi naroda mana shopping qilsak bo'lar ekan. Bu yerda marojniylar ham bor ekan. Kim xolasi mana bunaqa kvadratsiklarda uchsa bo'lar ekan. Narxi $40 ekan. Kim lyubitellari bo'lsa shuni bemalol uchishingiz mumkin. Menga lekin kerak emas. Bu magazinchasini ichi mana. Bosh kiyim olishyapti. Shunaqa bosh kiyim narxi 50 dirham ekan. Taxminan $14-15. Tepeye qarab yuramiz. Mana desert safariga yetib keldik. Bunaqa chiroyli tur tashkillashtirib bergan King Safari Dubaiga rahmat deb qolamiz. Instagramini qoldirib ketaman. Kirib bemalol narxlar bilan tanishib chiqsangiz bo'ladi. Arzon qilib berishadi. Ali habibi. Go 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 go. Eda yaralı kız ya. Lagerga yetib keldik.
Bizga hozir mana bunaqa VIP joydan berishdi. Hozir ko'rsataman qanaqaligini, yuringlar. Mana mana joy bizaniki ekan. Bismillah. Hozir o'zim berishar ekan, suv, pul, keyin sahnada har xil shoular bo'lar ekan. Mana sahnani ko'rishingiz mumkin. O'zingi narsalarni o'zimiz sovlar ekanmiz. Xo'p, hozir men Sprite qo'yib oldim. Ketdi, ko'rsataman. Salatlarni, ovqatlarni nima ovqatlar berishadi? Mana bunaqa salatlar bor ekan. Russian salat, potato salat, arabik. Keyin bu yerda mana ovqatlar bor ekan, guruchli. White rice. Bu yerda sho'rvalar har xil. Chicken brine, sho'rvalar, makaronlar va mevalar bor ekan. Yuringlar, antta hozir shashli ham berishadi deyishdi. Shuni ham so'raylikchi. Bu yerda shirinli shekilli. Mana bunaqa kotletlar bor ekan. Somsami deyman. Bu chicken shawarma ekan. Keyin mana tovuqdan shashlik qilishyapti shekilli. Hello. Hello. Chicken lack of meat. Only chicken? And lamb. Meat. Meat? Meat, this one, yes? Yes. Okay. This one here, bread, fresh. Bitta svezhiy non bor ekan. Tovuqli shashli hamda go'shtli qiyma shashli berishar ekan. Hozir har bittasidan bittadan solib, o'tirib ta'mini ko'ramiz. Hop, mana hamma narsadan bitta-bittadan oldik, endi tatib ko'ramiz. Bismillah, mana shu go'shtligi bor, ta'miri ko'zimga zo'r ko'rinmoqda. Toshkentda mazaliroq bari. Bu tovuğunu koruyucu. Tovuğu zor hocam. Fakat tovuğu yiyeyim zaten değil mi bugün? Köleyle yakın işte. Safari turumuz ham o'z nihoyasiga yetdi. Uyga qaytamiz endi. Bu video Dubayda hamma narsa qimmat deb o'ylaydiganlar uchun. Biz hozir Al Diafa Gift degan joyga keldik. Bu yerda hamma narsa juda ham arzon ekan. Ketdik. Mana mana shu atirlarning hammasi 7 dirhamdan 15 dirhamgacha ekan. Bola jonlar uchun o'yinchoqlar bor ekan, mana qaranglar. Pultli o'yinchoqlar, hammasi 10 dirhamdan. Mana bunaqasi bor ekan, 25 dirhamdan. Mana bunaqa kattalari bor ekan, 35 dirhamdan. 10 dollarda, qaranglar, qanaqa zo'r mashina. Mana bu yerda pulni hammasi magnitli. Mana mash magnit 14 dirham, 3ta dona. Bitta ovolasizlarda 3ta odamga podarka qilasizlar. 4taligi ham bor mana. Olasizlar mana donali 5 dirhamdan.
Mavnaka bir lokla hem var ekan 15 dirhamdan. 6 ta odamga sovg'a qilsanglar bo'ladi. Mana qaranglar, hamma shu yerdagi turgan futbolkalar 15 dirhamdan. Taxminan 4 dollardan. Mana. Bu yoq qatorda ham bor. Bu yoq qatorda ham bor. Bu yerdagilar mana 10 dirhamdan, 3 dollardan. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana buni qaranglar. Shu hamma turgan kepkalar bor yo'g'i 10 dirhamdan, 3 dollar. Vasha mazam qochib qolibdi bu yerdagi arzon narxlardan. Mana oyoq kiyimlar nech puldi bu yerlisizlar? 15, 20 dirhamdan hammasi. Mana 15, 20 ketdi. Xohlaganingizni tanlab olinglar. Mana mamnuqa ro'mollar ham bor ekan, 10 dirhamdan. Ayollarga zo'r sovg'a bo'ladi. 8 dirhamdan 15 dirhamgacha krushkalar. Menga eng yoqqani mana shu Burj Xalifani suvenirlari bo'ldi. Narxlari 15 dirhamdan 60 dirhamgacha. Hozir biz Dubai ramkasiga ketyapmiz. Dunyodagi eng katta Dubai ramkasi. Borganda yana batafsil to'liq ma'lumotli beraman sizlarga. Mana biz Dubai Frame'ga yetib keldik. Buni balandligi 150 metr bo'lib, qurilishiga 40 million dollar ketgan ekan. Buni zo'r xususiyatlaridan biri Naryo tarafı tarixiy joyli, Bio tarafı zamonaviy baland-baland binolar. Ko'rinar ekan uning ichidan Dubai Frame, ya'ni Dubai ramkasi Zabel parkida joylashgan ekan. Kirish 52 dirhamdan ekan. Bu taxminan 15-18 dollar atrofida. Bu narxga nimalar kiradi? Bu park ichida aylanish, keyin Dubai Frame'ga ko'tarilish, eng tepasiga ko'tarilsangiz pastga qaraganda tegi oynali shisha ekan, past ko'rinib turar ekan va butun Dubayni ham tomosha qilsa bo'lar ekan. Endi biz bunga bilet olmadik, uni o'rniga biz ovqatlanamiz hozir borib. Biz Max stansiyasidan metroga o'tirdik. Hozir Dubai Marina Mall'ga qarab ketyapmiz. U yoqda Lotus yaxtasiga chiqamiz edi. Suvlarda aylanib, ujunlar qilib zo'r bo'ladi. Kuzatib boringlar. Hali qiziqarlisi oldinda. Mana Dubai Marina Mall'ga qarab ketyapmiz hozir. Dubayda bitta muammo bor ekan. Boshqa davlatlarga telefon orqali video vizov yoki golosovoy vizov internet orqali qilib olmas ekan. Bu yerda zapret qilingan ekan u narsa. Telegram, WhatsApp, Skype, Imo orqali telefon qilib olmaydi. Lekin yo'li bor, VPN orqali kirasizlar, video vizov qilasizlar, ishlaydi. Bu ham bir-bir ishlab, bir-bir ishlamay mana shunaqa. Shunaqa muammosi bor ekan. Lekin bitta programma topib oldik, Zoom degan. Sizlar ham bilsanglar kerak. Zoomda muammosiz, VPNsiz bemalol telefon qilib gaplashdik. Xullas shunaqa taraflarni ham inobatga olib qo'yasizlar. Pier 7 ga ketyapmiz. O'sha yerdan yaxtaga Lotus ga chiqarlar ekan. Mana biz Dubai Marina dagi Lotus yaxtasiga yetib keldik. Hozir dengizlarni aylanib, ujin tanovul qilamiz. Yuringlar, ketdik, cho'zmadik. Yaxtaning kattaligini qaranglar. Bu yerda mana Dubai Marina Mall ko'rinib turibdi. Bashnalarni qaranglar va balandligini qaranglar, zinalarni. Ketdik, chiqamiz. Thank you.
Hello, hello, hello. Better now with the course, Ilamonko. You really end it, carry cramps. Bette живой музыка была саксофонда. Biz hozir joylashamiz, undan oldin bitta ovqatlarni ko'rib chiqaylik. Bunaqa salatlar bor ekan. Bu yerda mana har xil ovqatlar bor ekan. Guruchli ovqatlar. Har doimgidek. Dubai o'zini milliy ovqatlari. Bizga tashkillashtirib bergan Stas Dubai turiga rahmat deb qolamiz. Buni ichiga mana shunaqa ajoyib suvda sayohat hamda kechki ovqat taklif qilinmoqda. Buni narxi bor yo'g'i $70 bir kishiga. Mana hozir kelajaklar muzeyiga ketyapmiz. Biz mana kelajak muzeyiga yetib keldik. Hozir yo'lning narigi betiga o'tsak, o'sha yerda yana batafsil sizlarga aytib beraman. Mana ma'lum karta boshida aytganimizdek, ham avtobusga ham metroga o'tadi. Hozir buni puli tugab qoldi, biz to'ldiramiz. Buning uchun mana buni betga qo'yamiz. Bizda nech pul qolganini ko'rsatib beradi. Mana 5 dirham qopti. Mana knopkani bosib, 20 dirhamga to'ldirmoqchimiz. Xohlasa naqd qo'yamiz, xohlasa Visa karta orqali biz Visa bilan to'laymiz. Mana Visa'ni shunday tegizamiz. Mana 5 dirham edi, 25 dirham bo'ldi. Hozir $60 bilet oldik, kirish shunaqa ekan. Endi nimaga bunaqa qimmatligini ichkarida ko'ramiz-da. Bizga mana bunaqa bracelet berishdi. O'chirib qaranglar. Thank you.
future. Welcome to my home. Like everything you see here. Biz hozir mana juda ham katta liftga chiqib oldik. Hozir mana shu 2-etajga ko'tarilar ekan. Bitta liftni ko'rishingiz mumkin kattaligini. Hello and welcome on board our Falcon Space Shuttle. I have the pleasure of being your co-captain. In a few seconds, our captain will be operating this flight. Our destination is Orbital Space Station Hope and our journey will take approximately 5 minutes. Ladies and gentlemen, if you look up into space on the starboard side of the capsule, you will see OSS Hope just coming to view now. Qavatga ko'tarildik. Stendga keldi. Boyiga bergan brasletni skanerovat qilsa, bizga imkoniyatlar ochilar ekan. Mana mana ismim chiqdi. S bilan faqat. Inglizchani tanlaymiz. Va qaysi birini chiqarishni tanlaymiz. Bosamiz. Mana bu yerdagi narsalar 3D ko'rinishida ekan. Mana boshqa narsani tanlaganda bu kirib ketar ekan-da, mana kirib ketyapti. Bunda brasletni bosib ko'raylik-chi nima bo'lar ekan. To Apple Play scan your face. Mana. Mani chiqarib berdi. Men endi kosmonavtman. Yana bitta liftga kirdik. O pastda nimadir bo'ladi. Yerga qaytyapmiz. Kelajakni kutubxonasi ekan. Bu laboratoriya ekan. Bu yerda mana brasletimni tegizib turibman. Mana daraxtim o'sibdi. Mana juda ham katta bo'lib ketdi daraxtim. Mana soatni qaranglar.
Bu observatuvar ekan. Qaraylibdi, zo'r joyga keldi. Qaraylar. Oqqizib ketyapti. Mana menga yoqadigan joyga keldik. Kelajakni mashinalari. Biz hozir mana gapiradigan robotni oldiga keldik, gaplashib ko'rishga harakat qilamiz. Hoz gapirib ko'ramiz. Assalamu alaikum. Hello, human. Assalamu alaikum. Welcome to the Museum of the Future. Do you know Uzbek language? Unfortunately not. At the moment, I'm only programmed to speak English, but I know a few words in Arabic. Marhaban. Ana ismi Amika. How time is it? The time is now, which sometimes is a good thing to focus on. Not what is past or what is coming. Bye bye. I hope to see you soon. Enjoy the Museum of the Future. Ana hozir robot bilan gaplashdi. Endi mashinani ko'ramiz. Audi. Bu kelajakdagi velosiped ekan. Anaqasi yo'q, siplenasi yo'q ekan. Bu kelajak avtobusi. Kelajakda mana shunaqa mashinchalar dostavka qilib beradi uylarga ovqatlar, har xil narsalarni. Bu yerda qanaqadir ilmiy joy ekan, uncha qiziq emas bizga. Bolalar maydonchasi. Katta aylanma zina mana bunaqa chapga o'ngga likillab qimillayotgandi. Lekin bugungi taassurotlar juda ham zo'r. Muzeyga biletni tashkillashtirib bergan Dubai Travel Club'ga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sizlar ham murojaat qilinglar Instagramiga. Juda ham ko'p arzon turlari mavjud ekan. Biz bo'lsa ketdik. Buni agar e'tibor bergan bo'lsanglar, ustida arabcha yozuvlar yozilgan mana. Uni ma'nosi quyidagicha ekan: odam 100 yillab yashamaydi, lekin 100 yillab yashaydigan narsa yaratishi mumkin. Zo'r so'zlar ekan, bizga yoqdi. Mana safarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi eng qiziq joy keldi videoni sizlarga umumiy qancha pul ketganini hisoblab beraman. Xo'p, birinchi navbatda samolyot hisoblaymiz. Aviasales.uz saytida $65 boshlanar ekan. Borish va qaytish Toshkentdan Abu Dabiga. Hamda Abu Dabidan Dubaygacha va Dubaydan Abu Dabigacha bo'lgan avtobusimiz $10 hisoblanyapti. Umumiy $20 bo'ladi. Bundan tashqari mehmonxona 5 kunga $220 bo'ldi. Xohlasanglar boshqa joylardan ham qarashinglar mumkin. $180 atroflarida ham bor.
lekin bizde joylashgan gastinitsa narxi shunaqa ekan. Keyin betga kelish uchun viza kerak bo'ladi. Uni narxi 85 dollardan. Apisaniyada qanaqa qilib viza olishni hammasini batafsil yozib o'taman. Xo'p, bu shunchaki kelib gastinitsaga joylashish narxi. Umumiy narx 280 dollar atrofida bor. Endi qaraylik. Sizlar betga kelganingizdan keyin 5 kun ovqatlanishingiz kerak. Kuniga taxminan 20 dollardan ketyapti. Bu degani 5 kunga 100 dollar plus ketadi. Endi fantaziyangizga qarab, agar yaxshiroq yana narsalar yeyman desiz, ko'proq ketishi ham mumkin. Bu bizda taxminan hisoblayapmiz. Bundan tashqari yo'l kira 8 dollar, yo'l kirani o'ziga ketadi 1 kunga. 5 kunga 40 dollar bo'ladi. Xo'p, endi sizlar bu bilan cheklanib qolmayman. Har xil turlarni ham ko'raman deysizlar mumkin. Masalan, safari tur 35 dollar hisoblaysiz. Burj Khalifa'ni 124-chi qavatiga chiqmoqchimisiz? Unga 45 dollar to'laysiz. Undan tashqari, Lotus yaxtada aylanib kelmoqchimisiz? Unga yana 70 dollar. Va hokazo turlarni men opisaniyada qoldirib ketaman. Instagram profillarini kirib bemalol narxlar bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Men sizlarga taxminiy narxlarni aytdim. O'zim ham shunaqa narxlarda dam oldim. Sizlar o'zingizlarni fantaziyalarni ishlatgan holda bundan ham ko'proq pul ketkazishingiz mumkin. Yoki ozgina ekonom qilib bundan kamroq ketkazishingiz mumkin. Ular endi o'zingizlarga havola. Kim videoni to'liq ko'rgan bo'lsa hammaga rahmat deb qolamiz. Sizlarga ham shu Dubayga kelib dam olish nasib qilsin. Imkon bo'lsa YouTube kanalimizga obunani bosinglar, shu videoga like bosinglar. O'shanda kontentimiz rivoji uchun o'z hissalaringizni qo'shgan bo'lasizlar. Xo'p, bugungi videomiz to'g'risida o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Men hammasini o'qiyman va hammasiga javob berishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.